Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Do'stlar, hozir mana belenchilarimiz bitdi. Hozir, xudo xohlasa, buni zakazlarimiz bor edi. Bularni ham egalariga beramiz. Xo'p, taglarida fanera bor, o'sha material qoplangan. Hozir kunda bu katta belenchilarimiz bag'i 1 metrga bunaqasi 60 mi, shunaqa. Bu belenchilarimiz hozir 380 ming qilib beryapmiz. Mana bu kattalarini 380 ming, bulari 350 ming. Mana bu ko'p turganlar 380 ming qilib beryapmiz. Mana bu qizil ham 380 minglik. Buniki sal ichi chuqurrog'idan, bu sal soyoqrog'idan, o'sha qanday xohlasalaring, shunday qilib beramiz. Xo'p, mana bulari 360 ming, 350 ming, 360 ming atrofida. Sababki bunga material yo'q, oyoqlari ko'rgan bo'lsangiz, sal qiyshaygan bo'ladi. Buniki to'g'ri bo'ladi. O'shani hisobiga 20 ming, 15 ming, 20 ming разница qiladi bir-biridan. Bular качество si juda zo'r. Xo'p, bularni trubalari 20 lik, trubadan oyoqlari ham, kashalari ham 20 likdan bo'lgan, починный da turadi bular hammasi. Unaqa bitta tervatib qo'ysangiz, ancha-ancha tervanadi. Manzilimiz Namangan viloyati Pop tumani, G'urumsaroy qishlog'i. Shunday Patir bozorga chiqsalaring, Patir bozorda yangi joyga ko'chganmiz. O'sha joyda bemalol tanlab o'tib ketaverasizlar. Mana Namangan Andijon yo'nalishi, Toshkentdan bu tomoni Toshkent. Mana yagona degan Patir bozordan keyin o'zi bizni joyimiz. Mana kimga kerak bo'lsa, bemalol aytaverasizlar. Stol qilib yasaymiz. Xo'p, qolgan belenchilarimiz ham bor mana bu yerda mana. Bularda ham mana fanera bori. Mana bulardan qilib beraveramiz. Kimga kerak bo'lsa, katta kichik размер da qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.